imom azam yosh yigitcha ekan tush tüş ko'rdi tushida bir to'ng'iz katta daraxtni tomirini qirqish uchun tagiga keldi daraxtni bir dovdasi egildida to'ng'izni qattiq bir urdi to'ng'iz baqirganicha qochib ketdi keyin qaytib kelib shahodat kalimasini aytdi yosh imom azam uyg'ondida tushini tabirini tabirini so'rash uchun ustozi hammotni oldiga bordi borsa ustozi mahzun g'amga kirgan o'ylanib o'tiribdi abu hanifa unga sizga nima bo'ldi ustoz hammod aytadi halifani oldiga bir to'p xudosizlar kelishib bu koinotni yaratuvchisi yo'q koinot o'z öz o'zidan bor bo'lgan deb bahslashgani ketdi de. zamonilardi eng bilimdon odamini chaqiringlar deb keldi Meni endi meni chaqiribdi shunga endi deydi o'ylanib o'tiribman deydi shunda abu hanifa aytdi men tushundim endi tushimni tabirini ular bilan bahs qilgani menga ruxsat bering agar yengib qo'ysam ha bu shogirdimni olmadinglar ustozi bilan qanday gaplashasizlar deyishadi agar yengilib qolsam mayli yosh bolada yani deb qo'yishadi dedi ustozni ko'ndi va'dalashilgan kunda yosh azam yosh yigit bu xudosizlarni ro'parasida qoyim bo'ldi ular aytishdi sen bizga savollarimizga javob ber oyat hadis ishlatma chunki kofir bo'lgandan keyin oyatga ham hadisga ham iymon keltirmaydi aqlga to'g'ri keladigan narsalar bilan javob berdi mantiqqa to'g'ri kelsin savollar birinchisi seni robbing qaysi yili tug'ilgan seni robbing qaysi yilda paydo bo'lgan robbingdan avval hech kim bo'lmaganini isbot qilib ber robbingning zoti qanday u tutun yoki bulutga o'xshagan gaz simonmi? yoki suv kabi oqib turuvchimi robbingning makoni qayerda Robbingning yuzi qaysi tarafga qaragan agar ishlar hammasi avvaldan taqdir qilib qo'yilgan bo'lsa robbing nima bilan band nima ozaymasdan faqat ko'payadi sizlar musulmonlar aytasizlar biz jannatga cennet kiramiz jannatda abadiy bo'lamiz qanday qilib aqlga sig'adi qanday abadiy bo'lishi mumkin keyingi savoli agar robbing bor bo'lsa uni menga ko'rsat keyingi savoli shayton olovdan yaralgan qanday qilib olovdan yaralganni yana olov bilan azoblash mumkin do'zoqqa solib oxirgi savoli hamma ishlarni Alloh taqdir qilib qo'ygan bo'lsa nima uchun bandalarni jazolaydi savollarga birin ckettin javoblar berila bir boshladi birinchi savol seni robbing qaysi yili tug'ilgan javob olloh tug'magan tug'ilmagan unga hech kim hech narsa teng emas ikkinchisi seni robbing qaysi yili paydo bo'lgan javob olloh zamonlar va vaqtlardan avval bor edi undan avval hech kim va hech narsa bo'lgan emas robbingdan avval hech kim bo'lmaganligini isbotlab sıbat, ber robbingdan avval hech kim bo'lmaganligini isbotlab ber avval nimadir bo'lish kerak baribir bari. imom ularga raqamlardan 3 undan oldin nechchi keladi dedi ular 2 ikki 2 işte. dan avval nechchi bo'ladi bir deyishdi işte. birdan avval nechi bor dedi ular hech narsa yo'q deyishdi işte. demak raqamlarni avvalgisi bir bo'ladigan bo'lsa undan avval hech narsa bo'lishi mumkin bo'lmasa demak haqiqiy yagona bir bo'lgan ollohdan avval bir narsa bo'lishi mumkin emas emasku demak allohdan avval biror narsa bo'lishi mumkin emasligi aqlga to'g'ri keladimi to'g'ri keladi to'rtinchisi <laughs> robbingning zoti qanday bulut tutunga o'xshagan gazsimonmi oqib turadigan suvga o'xshagan suyuqmi yoki bir qattiqmi toshga o'xshagan zoti qanday imom ularga shunday javob berdi vafot qilayotgan odamni oldida o'tirganmisizlar ular ha deyishdi qarab turdinglar vafot qildi harakatlari to'xtadi nafasi to'xtadi ovozi to'xtadi ha nima o'zgardi undan dedi undan ruh chiqib ketdi işte. deyishdi shu yerda o'tiruvdinglarmi dedi hdeyishdi işte. ruhni ko'rdinglarmi dedi Gaz gazsimonmidi u suyuqmidi yoki qattiqmidi dedi Ko'zi ko'rmasanglar yo'q degani emas emasda demak chiqib ketgan narsa chiqib ketdi tana harakatsiz qoldi sizlar menga ruhni qanaqaligini aytib beringlar bu javobdan ham qanotlanishdi robbingning yuzi qaysi tarafga qarab turibdi hozir robbingning yuzi qaysi tomonga qaragan imom bu savolni javobi ikki dedi birinchisi qop qorong'u xonani o'rtasiga sham yoqqanmisizlar ular ha deyishdi shamni yoqqaninglarda yorug'ligi qaysi tomonga qaradi dedi har tarafga işte. de dedi robbimni yuzi ham shunday bir chiniga sutni qu'ysanglar shu sutni ichida yog' bormi dedi Şu Bular ha deyishdi qayerida işte, hamma yog'ida dedi alloh taolaga biror narsa o'xshamaydi lekin bularni aqli qanoatlanadigan misolni tushuntirib berdi 6 savol agar ishlarni hammasi avvaldan taqdir qilib qo'yilgan bo'lsa robbing hozir qilayotgan ishi nima hamma ishlar robbimning qo'lida o'zi boshlab o'zi tugatadi xorni aziz qiladi azizni xor qiladi faqirni boy qiladi boyni faqir qiladi kasalni sog' qiladi sog'ni kasal qiladi keyingi savol nima ozaymasdan faqat ko'payadi kamaymasdan faqat ziyoda bo'ladigan narsa bu ilm sakkizinchi savol sizlar biz jannatga kiramiz u yerda abadiy bo'lamiz abadiylik qanday qilib aqlga sig'adi har qanday narsani boshlanishi bo'ldimi oxiri ham bo'lishligi kerak abadiylikni nima bilan tushuntirib berasan imom ularga aytdi raqamlarning birinchisi qaysi dedi ular bir deyishdi undan işte. keyingisi qaysi ikki deyishdi oxirgisichi oxiri yo'q deyishdi boshlangan narsani oxiri bo'lmasligi mumkin ekanmi dedi demak jannatga kirganda de boshlangan hayotni ham oxirgi nihoyasi bo'lmasligi mumkin dedi to'g'ri keladimi de aqlga to'g'ri keladi va e raqamni oxirgisi bormi to'qqizinchi savoli robbing bor bo'lsa uni menga ko'rsat o'ninchi savoli shayton olovdan yaralgan qanday qilib olovni olov alavı bilan azoblashi mumkin o'n birinchi savoli hamma ishlar taqdir qilingan bo'lsa nima uchun bandalar jazolanadi bu uchala savolning javobini Imom Azam bitta harakati bilan tushuntirib berdi boyagi savol bergan xudosizlarning kattasini yerdan bir govalakdimi g'ishdim oldida boshiga bururib qonatib qo'ydi boshim deb og'rib qoldi boshi ana shu yerda turgan shurtiylar imomni ushab jazolatmoqchi bo'lishdi nimaga buni boshini yorasan shunda abu hanifa aytdi mana shu ishim bilan dedi 9 10 11 birinchi savolinglarga javobim bor ular robbing bor bo'lsa ko'rsat degan edi boshing og'riyaptimi dedi ha dedi, og'riqni ko'rsat menga dedi o'ninchi savoli shayton olovdan yaralgan bo'lsa yana qana qilib olov bilan azoblash mumkin degdi inson tuproqdan yaralgan mana tuproq bilan azoblashi iloji bo'ldi demak olovdan yaralgan iblisni qana qilib Alloh jazolashligini o'zi biladi va bunga qodir o'n birinchi savoli agar hamma ishlarni olloh taqdir qilib qo'ygan bo'lsa nima uchun olloh jazolaydi demak buni boshini yorilishini ham olloh taqdirga yozgan bo'lsa nimaga meni qolmayman deyapsizlar bugun boshi yorilishi kerak ekan men yordim nima bo'ldi taqdirdagi ish bo'ldi taqdirdagi ish bo'lsa nimaga meni jazolaysizlar bu xudosizlar berilgan javoblarda hammasidan qanoatlandi kalima keltirib musulmon bo'lishdi imom azam rahmatulloh alayhi yoshlik davrida mana shunday bir buyuk aql egasi edi